Men Maftuna Muhammadiyeva, kelajak insonlar akademiyasining Art Intensiya kursi bitiruvchisi, diagnostman. Men bu kursga kelishimdan maqsad hamma shifo talab insonlarni shifolash. Yoshligimdan shunaqa orzuim bo'lgan. Insonlarga shifo berish, yordam qilish. Shu maqsadim yo'lida kelganman bu kursga. Xursandman, intuitsiyamni o'zimni juda yaxshi oshirdim. Yuzlab insonlarni diagnostika qildim. O'zimni oilaviy sharoitim, oilaviy jihatdan, moddiy tomondan hamma sharoitlarimni o'zim juda ham yaxshi ko'tarib oldim. Tali xalabani bundan keyingi boshqa kurslarda hammasida o'qish niyatim bor.